2023 yil 17 fevral kuni yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib unda 2023 yil 16 fevral kuni soat 23:25 larda qo'l ostidagi xodimi ya'ni yo'l patrul xizmati inspektori samarqand shahar abdurahmon jomiy ko'chasida xizmat olib borish jarayonida matiz rusumli transport vositasini tegishli tartibda to'xtatib avtomashinani haydovchisini spirtli ichimlik ta'sirida boshqarayotganlikda gumon qilib haydovchini alkostop 8000 apparatidan tekshiruvdan o'tkazganda mastlik aniqlanib haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi va hozirda ushbu haydovchi bevosita xizmat xonasiga kelib transport vositasini jarima maydonidan chiqarish va rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomani yo'q qilish uchun 800 aqsh dollari miqdoridagi pullarni pora sifatida taklif qilayotganligini shu sababli holat bo'yicha tezkor tadbir o'tkazib fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan mazkur bildirgi yuzasidan 2023 yil 17 fevral kuni soat 20:30 larda ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavf xavfsizlik bosh boshqarmasi samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi va samarqand shahar prokuraturasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazilib yo'l patrul xizmati xodimiga samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi bo'limi ma'muriy binosida fuqaro tomonidan sakkiz yuz aqsh dollari pullarni pora tariqasida bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlandi mazkur holat yuzasidan samarqand shahar prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib بولر موختا